Peshku Xitoy bilan Xeshku. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Men hozir sizlarga Xitoydan kirib kelgan спальный и плюс divan bo'ladigan mana shunaqa kreslolarni ko'rsataman. Mana bunday turishda bo'ladi. Xo'sh, buni bitta mana bu yerni ochib ko'rsataman. Ikki kishiliklardan mavjud mana. Mana shunday joylar bo'ladi. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Juda ham ixchamgina, materiallari zo'ridan bo'ladi. Кожаный. Xo'sh, bularni 3 xil размер lar bu. Bularni aytib, sanadikaga aytib, obunachilarim uchun zo'r скидка qilib berdim. O'zi narxi dedilarki, 3,5, 4, 3 milliongacha qilib beramiz dedilar. 3 xil размер ida bor bu yerda. Obunachilarim uchun qanchadan qilib berasiz shularni degan vaqtimga 2,5, 3, 3,5 million qilib beraman. 3 xil размер da. Bir kishilik, o'rtanchalari va kattasi. Siz bemalol kelib Barakal bozordan xarid qilishingiz mumkin. Biz Barakal bozor скидка dan charchamaymiz. Hammani kutib qolamiz. Xitoy peshki bilan Xeshku.